Assalomu alaykum, aka. Bu Barsa formalari nechi pul ekan? Assalomu alaykum. 100 ming so'm, aka. Nima uncha qimmat? Sal arzon qilmaysizmi buni, aka? Aka, u retro forma, boshqa joylarga qaraganda ancha arzon sotyapmiz. O'zim 15 yildan beri Barsa fanatiman, aka. Arzon qilib bersangiz agar, olib ketaman mana shu. Agar xohlasangiz, aka, sizga bitta zo'r imkoniyat beraman. Real Madrid formasini olasiz, Real Madrid zo'r desangiz, shu formani bepulga beraman, aka, sizga. Siz hozir bitta forma bilan Barsa muxlislarini sotib olmoqchisiz. Bo'lmaydimi? Esingizdan chiqmasin, Barsa muxlislari sotilmaydi, aka. Xohlasangiz, bitta getri ham qo'shib beraman, aka, bonusiga. Aka, Barsa dunyoda номер 1 ligini hamma biladi. Sizdan boshqa. Siz realchimi, Barsachimi? Realchi, aka. Sizdan boshqa hamma biladi, aka. Bunga ham ko'nmaysizmi? Yo'q. Bitta to'p qo'shib beraman, aka. Faqatgina Real zo'r deb bersam, Ha, bitta Real Madrid forma, zo'r bitta deysiz. getri, bitta to'p. Ha. Bepul pul olmaysizmi Bepul, rostdan? bepul, bir so'm olmayman, aka. Давай, ketdik, aka. Ey, assalomu alaykum, dunyodagi eng zo'r komanda Real Madridning muxlislari. Eng zo'r komanda qaysi desangiz, albatta Real Madrid, Real Sila. Bo'ldimi, aka, endi berasizmi? Aka, Ushlang. siz bu formani joyiga qo'ying, aka. Sizga boshqa forma beraman. Barselona retro formasi 100 ming so'm. Bitta getri qo'shib beramiz. 130 ming so'm. И 100 ming so'm to'p. Общий 230 ming bo'ldi. Akamiz 230 mingga Barselonani sotdilar. Mana, aka, bu sizga bemalol ketishingiz mumkin. Hammasi bepulmi? Hammasi sizga, aka, bepul. Rahmat. Bu videoni sotilib ketadigan barsachilarga yuborib qo'ying. Ah, t'es contre la plaque, Marie-Sonne, ça décoiffe.